2 million so'mga beraman. Xudo xohlasa aka, olgan odam baraka topsa, 2 million so'mga aka mana. 2 million so'mga 2 yetib million so'mga. boradi. Lekin aka, qo'chqor kamiga, yeb ichari zo'r. Bitta narsani aytib qo'y, obunachilar, qo'yxonamni darvozasi har doim aka. O'sha gap, ha, 60 ta, endi 60 tani olib qo'ysa chiroyli qilib o'tib berasiz, lekin 5 tani haydab olsa ham оптом narxda beraverasiz. Ikkinchi partiyamizga ham akalar, sifati zo'r, narxi yengillari, xudo xohlasa maza qilib boqadigan. Soni nechta, Asadullo? 40 ta aka. Soni 40 bosh. Ikkinchi partiyamizga ham sifati yaxshi, narxi arzon, zo'rlardan. Soni nechta, Asadullo? Soni aka 40 ta. Soni 40 ta. Bitta arg'ochisi. Assalomu alaykum, saroyimizning ashaddiy muxlislari, chorva ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Оптом chilar qishlog'i, Saroy qishlog'i, Shovun mahallasida mana shunday оптом katta-katta partiya olib keladigan Asadulloh ukamiz qo'y fermalaridamiz. Bugun hafta kuniga juma, ulug' ayyom kun. Число ga keladigan bo'lsak, 12-iyun 2026-yil. Xudo xohlasa partiyasi katta-katta partiya kelgan akalar, oxirigacha ko'rib turing. Narxi yengil, sifati zo'r qo'zilar kelgan. Assalomu alaykum. Asadulloh, bormisiz? Alaykum, sizlar yaxshimi? Ko'rinmay ketdingiz, a? Alaykum assalom. Maza yaxshimi? Obunachilar sog' salomatmisizlar? Aka, obunachilardan bitta uzrli haligisi bor, iltimosim bor aka. Endi iltimos deyishadimi, yo uzr deyishadimi aka. O'tgan safargi videoda aka, to'g'risi gap, 3 partiya qo'ydi, sotib tugatdik-da, 3 kishiga bo'lib berdik. Qolgani obunachilarga yetmay qoldi aka. O'sha tarafi xudo xohlasa haligi hech aybimiz bo'lib qoldi. Bu safar aybimiz yuvish maqsadida aka, narx-navolarni xudo xohlasa arzon qilib beramiz. Eldan 500 ming arzon, 600 ming, 1 million arzon demaymiz aka. Qo'yda holatga qarab arzon qilib beramiz aka. Xudo Qo'ldan xohlasa. kelgancha. Qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa aka, endi soni ham oz emas-da. Gap. Birinchi partiya 300 ta xudo xohlasa haydaymiz aka, haligi Gap общий yo'q. partiyalarga. Birinchi partiyamizga sifati zo'r. Nechta dedingiz? 60 ta aka. 60 ta. 60 ta qo'chqor xudo xohlasa удар idan aka. 60 ta qo'zi qo'chqorlar. Birinchi partiyamizda hammasi yirik-yirik variantlar akalar, katta-katta. Mana dumbalari ham o'zi katta-katta bo'lib qolgan. Bir tog'ora chiqadigan, xudo xohlasa gazi uzun, sifati zo'r qo'zilar. 60 bosh, hammasi qo'chqor. Hop, yosh oyligi qanaqa? Mana shu mana uni. Yosh Aka, oyligi? Bularni 6 oylik, biraz 5 oy плюс ga olishsin. 5 oy Ha, плюс ga. Tepasi tug'ilganda bo'lmaganmiz aka. O'shaning uchun 5 oy плюс ga olishsin, 6 oyliklari ham bor. 1-2 oy ishlamani hal qilmaydi aka. 5-6 oy atrofida. Hop, yedishsiga Yedishsiga 3 kun sinov bor aka. Bemalol sinab olishadi xudo xohlasa. 3 kun sinov bor akalar. Hammaga mana shunaqa 60 ta, 70 ta, 100 ta, 200 talab nasib qilsin. Hammani qo'rasida to'la-to'la qo'y tursin. Hop. 3 kun bemalol uyingizga borgandan keyin sinab olasiz. Доставка si qayergacha bo'ladi, Asadullo? Aka, hammasini olsa O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda qilib beriladi. Endi bitta, ikkita, beshta, to'rtta bo'lsa, Toshkent, vodiy bo'ylab Toshkentgacha aka. Vodiy bo'ylab. Beshtadan Toshkent. oshig'iga Samarqandga bepul aka. 5 tadan oshiq olishsa Samarqandgacha, bitta ikkita olishsa Toshkentgacha, ya? Shunaqa aka. Gap Lekin yo'q. aka, videolarda ko'rayotgan bo'lsangiz, siz kanalingizdan kuzatib boryapman. Haligi o'sha aprel, mart oylarida chiqayotgan haligi mayda qo'zilar qolmadi aka. Asli Chunki shunaqa. hamma qo'zilar yiriklashib ketdi. Har doim aka, haligi narx oshib ketyapti, narx oshib ketyapti deymiz-u. Unaqa emas aka. Qo'ylar kattalayib Qo'ylar ketyapti. kattalashib ketyapti aka. Chunki yeb ichib turgan narsa doimo yaxshi o'zgaraveradi aka. Gap Bitta yo'q. sovlig'i bor aka, aka, mana shu bir dona sovlig'i bor aka. Bir dona sovlig'i bor. Qolgan hammasi qo'chqor xudo xohlasa aka. Hammasi qo'chqor variantlar. Endi aka, ichida birorta pichima axtasi yo'q edi. Mana ular 6 oydan katta ham bo'lsa kerak menimcha ashula. Mana ularmi aka? Ha. Bular o'zi 7 oy aka mana. Gap yo'q. Endi aka, bitta ikkita qo'y O'rtacha, o'rtacha плюс минус. Shunaqa, endi aka, bir ikki oy ishlamay hal qilmaydi. Haligi yolg'on yaxshi bo'lib qolmasin gapimiz ham aka. Ertaga pulimizda baraka bo'lishi ham kerak. 3 million 800 ming so'mdan narx qo'yay, Ismoil aka, mana shularga. Salla. Keyin aka, 4 million so'm bozor ko'taradi. Ana shu 6 oy, 7 oylar 4 million ustida bo'lyapti aka. 3 million 800 dan qo'yay aka. Kami bor. Kami bor aka. Qancha? Telefon qilsa o'tib beraman chiroyli qilib. Videoda aka. o'tib berasiz. Telefon qilsa ham o'tib berasiz, videoda ham o'tib berasiz. Asli to'g'ri, bunaqa 6 oylik qo'zini To'rti pastdagi yaxshisini topish qiyin-da. Qiyin. Bo'ldi aka, 3 million 700 dan mana. Bar baraka Oldi olsin beramiz. aka. Yana so'rayman. Siz so'ravergansiz aka. Bo'ldi, 5 milliondan kam bor deyman. So'raversangiz Yo'q, aka, yo'q, sal insof bilasiz. Narxni aytib qo'ydingiz, Qo'yga iloji qarab yo'q endi. ayting. Aka, narx arzonligi uchun boshini aytyapman. Narxni hech bilan qo'yamiz deyishingiz shart emas aka. Hali soni ko'p. Mana o'zi juma payti bo'lib qoldi, jumaga shoshilib turibmiz aka. 3 million 600 dan mana. Barakasini Baraka bersin. aka, Alloh Gap. rozi Mana bo'lsin. bu мужик cha gap bo'ldi. 3 million 600 ming so'mdan akalar, yirik yirik sifati zo'r qo'zilar, 5-6 oylik atrofida, 60 bosh. Ismoil aka. Endi 60 bosh mana aka. deganda, Asadulloh, hammasini olishga bo'lmaydi-da, 5 tani haydab olsa Mana ham aka, qara, mana shu beraverasiz. qo'zilar ham aka, xudo xolasa 100 kun, 120 kun uylarda ozgina kepak bilan arpasini yesin. Kuzgacha boqishsa aka, qo'chqorlarni tanimay qolishadi aka. Gap yo'q. Asadulloh, Aka. o'sha gap, ha, 60 ta, endi 60 tani olib qo'ysa chiroyli qilib o'tib berasiz, lekin 5 tani haydab olsa ham оптом narxda beraverasiz, to'g'rimi? Tanlab olishmaydi, 5 tani haydab olishadi. Ismoil aka, mana qarang. Misol uchun, mana o'tdi mana. Nechta o'tdi aka? 5 ta. 5 tami? Hop. 3 million 600 dan ketaveradi aka. Gap yo'q. Bir chekkadan haydab olsa ketaveradi, lekin uka oyog'idan bittalab sug'uraman, bundaqa katta-kattalardan deyishadigan bo'lsa, 4 milliongacha bor-da ichida. Lekin tanlovsi 4 million demaymiz aka, baribir tushib beriladi. Qancha deymiz tanlov olsa? Aka 38 dan tanlov olishaversin aka. 3 million 800 3 million 800 dan bitta ikkita, endi 10 ta 15 tanlov olsa 3 million 700 dan. Aha, gap yo'q. 10 ta 15 tanlov olsangiz 3 million 700 ming so'mdan, lekin mana buni hammasini olib qo'ysangiz boru chiroyli qilib dadil o'tib beradilar Asadullo. Xayrini qilib beray Ismoil aka. Xayr emas, o'tib beradi. Dadil deganda obunasi 50 ming o'tib berar ekan donasidan deb ko'p o'ylashmasin aka. 60 tani olsa chiroyli qilib o'tib berasiz. Bitta ikkita emas. Bo'ldi Bo'ladimi? o'tib beraman, muammosi yo'q aka. Narx o'tish muammo emas. Qo'y yoqsin, kelib ko'rishsin, qo'y yoqsin pulga bitadi aka. Gap yo'q. Telefonda har xil ko'rinishi mumkin, kelib ustida ko'ring. Lekin mana bu narsa kichkina narsa emas. Qo'ylar necha chiqadi? 70 bor, 70 Aka, mana shu qo'zlar aka 75 dan kam chiqmaydi. Mashqsa 75 dan kam chiqmaydi, Kam lekin chiqmaydi aka. Ha 70 plus minusga olishsin, bitta yarim minus bo'lsa ham yolg'on bo'lib qolmasin. Gap yo'q. 70 atrofiga olishsin aka. 70 plus minusga olaverasizlar. Xudo xohlasa 75 ham bor ichida ko'rinyapti. Endi 70 dan Ismoil aka. pasti menimcha bo'lmasa kerak a. Qani keyingilarchi? Mana shu qo'zni o'lchay ichine chiqar ekan. Давай, tashla metrda. Ay, bu ham tapshi ham chiqib olyapti, yerisi-da. Qo'y ber. 72 73 tushyapti-da. Xullas aka 70 atrofiga olishsin aka. 70 Chunki atrofi. o'rtasini ushladim, xolisona men. Asli shunaqa. Ha, misol uchun eng zo'rini ushlay desangiz ushlab beraman mana aka, mana. Eng zo'rini ushlay aka. 70 Vijdoni. plus minusga beraver ekanmiz. Kel, mana bu ham o'lcha. Eng baland shu aka. 75 chiqadi bu. 76 ekan. Ha 70 plus minusga olishsin aka, haligi halol pok bo'lsin. 70 plus minusga ketaveradi. 24 ga 7 aloqaga chiqishaveradi, telefon Kel mana aka. ko'taraverasiz. 3,5 milliondan xudo xayrin, xudo barakasini bersin. 3,5 dan? 3,5 milliondan ozgina olsa. 3 million 500 dan uylarga dastavka qilib yetkazib berasiz. Aka, hammasini olsin demayman aka. 5 ta 10 ta haydab olsam, yarmini olsam 3 million 500 ming so'mdan aka. Narx navosi kamida 200 ming arzon bo'ldi aka. Keyingi partiyasini yana o'tib beraman aka. Barakasini bersin, gap yo'q. 24 ga 7 aloqaga chiqishaveradi, Telefon telefonni qilishaveradi aka, ko'tarasiz. bemalol aka, xudo xolasa. Gap yo'q. Ikkinchi partiyamizga ham akalar sifati zo'r, narxi yengillari, xudo xolasa maza qilib boqadigan. Soni nechta Asadullo? 40 ta aka. Soni 40 bosh. Qo'chqor sovliq qanaqa? Hammasi qo'chqormi? Ha, sovliq yo'q. Sovlig'i yo'q. Hammasi 40 bosh qo'chqor. Yosh oyligi 4 oy, 5 oyga olishaveradi aka. 4 oy, 5 oy atrofida. Yedishtiga sinov bor. Ha, yeb ichishda muammo yo'q aka. Ey, yeb ichib turgan narsani videoga chiqaramiz aka. Yemasa Asli qo'ymaymiz yemasa aka. ichmasa bu holatga kelmaydi. Kelmaydi deyapti aka o'zi. Qarang Sifat jonivorlarda. qarang, hammasi gaz o'zini sifati zo'r. 7 raqamli zo'rlardan, sarig'idan, qorasidan, kashtandan hammasidan bor. Olasi ham bor kerak bo'lsa. Olasidan desangiz, olasidan ham bor mana, hammasidan turli xillardan bor. Xo'p, bularda dastavkasi bor, yedishtiga sinovi bor, hamma narsasini ma'lumotini aytib o'tdik. Vaqtimiz cho'zilib ketmasa Asadullo, narxini aytaylik, ilojini boricha narxini aytib ketaveramiz. Bo'ldi aka, ketdi mana aka. Qirq Bularda ham bosh hozirgi qo'chqor. partiyaga qo'shsak bo'laveradi aka, ko'taraveradi hozir partiyaga qo'shsak. Necha oylik atrofida bular? Endi bular aka hali bir oy farqi borligi uchun qo'shmadik aka. Lekin gavda boshi ham bir xil kelaveradi aka. Salqin kiyib olaylik. Necha 5 oylikmi? Odam miyani nima qilib qo'yyapti. Ha 5 oyga olishaveradi aka. 5 oyga olishaveradi. Ismoil aka bularda aka 100 ming so'mdan kamiga qilib beraman aka. 3 million 400 ming so'mdan bar aka. Kami ham bormi, bo'ladiganimi? Bo'ldi mana aka. 3 million 300 mingdan mana. Barakasini bersin, gap yo'q. 3 million 300 ming so'mdan rasprodaja, lekin haqiqatan arzon bo'lyapti akalar. Bozorlarga, boshqa savdogarlarga hammaga solishtirib ko'raverasiz. Bunaqa narxda bermaydi hech kim. 5 tani haydab olsa ham ketaveradi, ha? Ha endi 5 ta emas 10 ta qilaylik aka bunga. Haydab Ha olishga. haydab olish, hech bo'lmasa 10 ta qilaylik. Gap yo'q. 5 ta ajratsa ham ichida pasti yo'qda kattasi o'tib ketadi baribir aka. Gap yo'q. Lekin tanla olishga 3,5 milliondan Ismoil aka. Tanlab olishga Ha 3,5 3,5 milliondan, lekin aka mana men eng taqalgan bo'ladiganlarni qo'yyapman-da aka. Aha, Endi shu partiyani. gap yo'q. Ha, o'shaning uchun aka tanla olishga 3,5 million so'mdan, lekin bozor hammasini 3,5 milliondan bemalol ko'taradi aka. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. 3 million 300 ming so'mdan optim narxda 10 tani haydab olsangiz ham ketaveradi. Tanlab olaman desangiz 3 million 500 ming so'mdan uyingizga kirib boradi. Bir og'iz telefon bilan. Bo'lmasa keyingi partiyamizga navbat beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Partiyamizga bir dona ozgina, sozgina. Buni ma'lumotini berib o'tasizmi? Aka, ma'lumoti xullas mana shu qo'yda aka 3 million so'mga olganman cho'pondan aka. Xolisona gapda. Hop. Endi hali 100 ta 200 ta qo'y desa bitta yarim mana shunaqa kichikroq ham kelib qoladi. Endi aka bu qo'yni obunachilar uchun aka 1 million ziyoniga beraman aka. Bu men olgan narxim obunachilar qiziq emas aka. 2 million so'mga beraman. Xudo xolasa aka olgan odam baraka topsa 2 million so'mga aka mana. 2 million so'mga 2 yetib million so'mga. boradi. Lekin aka qo'chqor kamiga yeb ichari zo'r. Bitta narsani aytib qo'y obunachilar, qo'yxonamda darvozasi har doim ochiq. Keyinlarda mana shu qo'yni dastlabkasini qilib bermayman, lekin dastlabka qilib bersam ziyon ko'payib ketadi aka. Asli shunaqa. Hashagini solaman, yeb ichsa olib ketishadi, yemasa qolaveradi. Dastlabki qilib beraverasiz, pulini berishadi-da. Ha, dastlabkasiga pulini qilib bersa, jo'natib beraveraman. Lekin yeb ichish zo'r aka. Aka bu sutchi yoshligi. Bo'lmasa videolarimizni yakunladik.